Assalomu alaykum. Yaxshi sinflardan e'tibor olsam bo'ladi. Qalay bo'ldi birinchi kun maktab? Yaxshi. Nechinchi sinfsan? 1 ga 1 qo'shsang nechi? 2. Oo, 7 kara 8 nechi? 7 kara 8. Aha. 7 kara 8. 7 умножить на 8. Bilmaysan kara-karani. Oson usul o'rgatib ketaman. Maktabga chiqqan payt kara-karani hammadan zo'r biladigan bo'lasan. Kelishdingmi? Barmoqlaringni ko'rsat. 9 karani oson, ikkalasini ham qo'y. 9 karani oson usul o'rgataman. Masalan 9 kara 3 deydi-ku, men barmoqingni sanaysan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta barmog'ing bor ekan. Mana bu birinchi barmoq, bu 2, bu 3, bu 4-chi. Masalan 9 kara 4 deysa, senga 4-chi barmog'ing bukasan, bukkin. Nechta qoldi bu yoqda? 4. Yo'q, men bu yerga sana. 1, 2, 3 ta qoldi. Bu degani 10, 20, 30. A bunisini ochib qo'y. Bunisi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 36 deysan, tushundingmi? Aldama, shartni tushunmading-ku. 9 kara 5 necha bo'ladi? 9 kara 5. Aha, ko'rsat. 5-chi barmoq, ko'rsat, ochib, och. 5-chisi qaysi barmog'ing? Vot mana 5-chisi buklaysan. Bu yerda nechta qoldi? 4ta. 4ta, bu yerda nechta qoldi? 5ta. Mana 4 bilan 5 yonma-yon yozsang 45 bo'ladi. 45. 45, tushundingmi? Yoki mana bunaqa deb sana. 10, 20, 30, 40, 5, 45. Tushundingmi? Qani 9 kara 6 ni hisoblab berchi. 9 kara 6. Aha. 6-chi barmog'ing bukasan. 6-chisi qaysi? Voy, umnichka. Da, to'g'ri. 9 kara 6 bu yerda nechta qoldi? 52 ta. Krasavitsa, молодец. O'rgandingmi? Bo'ldi, endi hamma birinchi sinflarga borib o'rgat, tushundingmi?